Qaranglar, rangchasi oq, tonirovka, ruxsatnomalarigacha bor ekan, hali 7 oy срок i bilan. Qo'lingizda agar 1,5 ming dollar pul bo'lsa, kelasiz, mana shu mashinani qolgan kreditni o'zingiz to'lab uzasiz. 1,5 ming dollar bilan kelsangiz bo'ladi, qolgan summa kredit bo'ladi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, краска si faqat mana shu yerda bor ekan, kapotda переход bo'lgan, ko'rsatsangiz bo'ladi. Faqat mana shu yerga ketgan, крыло ga o'tgan, ну, lekin пятно bo'lgan, bu краска bo'lmagan, kapot краска bo'lgan ekan. 1.6 motorda mashina, marhamat. To'rtinchi поколение, metan gaz ballonlargacha bor ekan. Yaxshi, yomon emas, konditsioneri bor ekan, rul gidravlika bo'ladi, farli to'liq led qilingan. Yaxshi. Espero kalpagida to'rtta yumshoq charmxodan balon taqilgan, посадка bo'lgan, нежный gina, шумка si yo'q, шумка si, tonirovka, ruxsatnomalari bor ekan, aytib o'tdik. 7 oy, 192 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Чехол poliklari bor, o'rta holatda evakuatordan bor ekan. Yaxshi. Gentra rul qo'yilgan. Marhamat, orqa qismi. Qarang, agar naqdga olinsa, o'sha aytib o'tganimizda 3000 dollar krediti bor, u yopiladi. Aka, bagaj ochildimi? Bitta bosib yuboring. Ochilibdi. Видеорегистратор Lenovodan bor ekan. Marhamat, orqa qismi. Metanlari bor ekan, запаска lari joyida. Mashina narxini xullas 4500 dollar. Agar 1,5 ming dollar pulingiz bo'lsa, kelasiz. 3000 dollar mikromoliya tashkilotidan agar qarz bor mashinani oyma-oy to'lab borasiz. Agar naqdga olmoqchi bo'lsangiz ham 4,5 ming dollar bo'ladi. Taqiqdan birdan chiqarib berasiz, aka. 2 soatda chiqardik taqiqdan. Bir ming o'tkazib berasiz, qolsa генеральный bo'ladi. Xohlasa. Aka, narxi 4,5 ming, aka bilan savdolashdik, oxiri bo'lyapti, aka. 4500 dollar. Telefon raqami ayting. 50lik. 50 015 0081. 0081. Nexia 2 yaxshi, yomon emas. Muhimi, yili yangi, 2015 oxirgilaridan, tayyor наворот li, metan gaz ballon и tonirovka largacha bor ekan. 1,5 ming dollar pul bo'lsa agar, kelasiz, tayyor kreditda turibdi. Tilxat qiladilar notarial sizdan. Kredit o'zlari to'laylar, keyin nomlariga o'tadi birdan. Telefon raqam qoldirdik, telefon qilib baraka qilasiz. Nexia 2 sotuvda.